Hozir hamma eshitishi xohlagan savollardan bitta savol bor menda. O'sha savol haqida ozgina mulohazalarim bor. Karantin qachon tugaydi? Karantinda qancha o'tiramiz? Xitoydagi hodisalar yengillashgani, hatto ba'zi regionlarda ko'chaga chiqishga ruxsat berilgani, piknik, miknik u bu narsa qilib yurganligini ko'rsatishyapti. Ba'zilar uni yolg'on ham deyapti, yolg'on xabar deyishyapti. Xullas, bunga o'xshagan siyosiy holatlar bor. Hozir eng og'ir vaziyat Amerikada. Amerikada ommaviy qabrlar qilib odamlarni ko'mishyapti. Ya'ni vaboning holati shu. Vaboda Amerika erkin diyor. Ya'ni hurriyat diyori, ozodlik mamlakati degan imij bor edi. O'sha imijga putur yetmasin deb odamlarni karantinga o'tkazishlikka e'tibor bermadi davlat, hukumat o'laroq. Bunga harakat boshlanganda ham qora tanli birodarlarimiz aksarlari, ya'ni musulmonlarni aytyapman. Ya'ni e'tiqodiy birodar ma'nosida, lekin insoniy ma'noda qora tanlilarni ko'pi qonunga bo'ysunmaydi. Ular o'tirgani yo'q va natijada vabo ketma-ket to'xtamasdan tarqayotibdi. Hozir dunyo bo'yicha 1 million 600 mingdan oshdi. Dunyo bo'yicha 1 million 600 mingdan oshdi vabo bilan vabolangan virus bilan kasallanganlar soni 97 mingdan oshdi vafot topganlar soni. Tuzalganlar soni 20 ming atrofida shekilli. Xullas, raqamlarda bir ikki farq bo'lishi mumkin. Italiya, Fransiya og'ir ahvollarda hozir. Hattoki Amerikadan chaqiriq bor. Ya'ni Amerika aytyaptiki, vizani ochamiz. Amerikani vizasi jiddiyroq edi-yu. Vizalarni ochamiz. Butun dunyodan doktorlar, ya'ni bizni qanoat hosil qildira oladigan mutaxassis doktorlar kelsin Amerikaga. Ishlasin, xohlagan oyligini, pulini beramiz. Bizda kelib ishlasin, deyapti. Lekin odamlar, doktorlar oqib borayotgani yo'q. Juda ko'pi rad qilyapti, inkor qilyapti. Bu masalani bir tomoni. Endi biz qachon karantindan chiqamiz? Birodarlar, biz karantinning qonun qoidalariga mustahkam, qat'iy amal qilsak, inshaalloh robbil alamin bir oylarda chiqib ketsak kerak. Bu meni shaxsiy taxminim bilan birga ba'zi tahliliy bu haqida analitika qilayotgan odamlarning gapiga qarab aytayapman. Turkiyadagi vaziyat hozir 2200 qancha odam tuzaldi Turkiyada. Tuzaldi. O'limlar ham bo'lib turibdi. Lekin o'sha karantinga qattiq, davlat ham qattiq nazoratni qilyapti, ko'chaga chiqartirmayapti. O'sha bu vaboda qutuladigan joy, birodarlar, udhulu masakinakum. Uylarga kiringlar. Qur'onda oyat bor. Chumolilarni qissasida keladi. Ajoyib tafsirlari bor shu oyatni. O'zi Sulaymon alayhissalotu vassalom yerda yer bosib yurmaganlar. Shamol uchirib yurgan u kishini. Shamoldagi ham shamol, bulut, bor borliqqa hukm o'tkazganlar. Sulaymon alayhissalotu vassalomning mulklari shunaqa. Uchib kelayotgan askarlarga, uchib kelayotgan jamoaga chumolilar xavotir qilmasligi kerak edi. Bosib o'ldirmaydi. Lekin u namla chumolini kattasi udhulu masakinakum, uylarga kiringlar. Bu Sulaymonning askarlari sizlarni oyoq osti qilib tashlamasin degan. Shuni tafsirida ba'zi qiziq gaplarni gapirgan odamlar, tasavvuf ulamolaridan ba'zilari shu oyatdan istinbot olib aytadiki, Sulaymon alayhissalotu vassalomning yurishlari, turishlari hashamatli edi. Ko'rgan odam havas qilardi. O'sha havas chumolilarni qalbiga kirib qolmasin, dunyoga muhabbatli bo'lib qolmasin, kir hammang uyinga, bunga tomosha qilmalaring, dunyoga havas qilmalaring degan ma'noni oladi ahli tasavvuf bundan degan bir gaplar bor. Lekin o'sha xatardan qochish uchun uyga kirishimiz kerak. Karantin, birodarlar, o'sha 14 kunlik buni ma'lum bo'lish soati bor. Keyin yuqtirganlarniki ham 14 kun, undan keyin yana 14 kun bo'lsa, taxminan bir oy atrofida
mustahkam amal qilib turilsa, inshaalloh robbil alamin bundan chiqib ketsak kerak. Endi Bill Gatesni gapirib chiqdi. Bill Gates ikkita variant gapirdi. Bittasi chipni taklif qilyapti. Yana bittasi 10 yoki 12 oyda buni antivirusini topamiz deyapti. Dorisini. Hozir pul tikkanmiz, undoq qilganmiz, bundoq qilganmiz. ID2020.org saytiga tegishli 3 ta katta tashkilot bu antivirusni topishlik uchun eng yaqin turganligini e'lon qilyapti. Va har turli gaplar bor, lekin inshaalloh robbil alamin biz o'zimizni o'rkamizda hozir kirish yo'q, chiqish yo'q. Hamma uyda karantinda o'tursa, karantinga aloqador narsalarga amal qilsak, inshaalloh bir oylarda chiqib ketsak kerak. Alloh taolo undan ham osonroq, yengilroq natijalar bersin. Ramazon sharifda tarovihni masjidlarda o'qishlik nasib qilsin. Albatta duo qilamiz. Agar imkon bo'lmasa, sabr qilamiz. Chunki umumiy balo, umumiy ofatlar kelgan paytida uyda o'tirish vojib bo'ladi. Tarovihlar, jamoat namozlari sunnat bo'ladi. Ularni biroz kechiktirib turamiz. Alloh taolo bu musibatni o'zi tezroq boshimizdan ko'tarsin. يا رب العباد وانتشت روحي